salom muxlislar ushbu video orqali telefoningizni qanday ushlashingizga qarab qanday fe'l atvor sohibi ekanligingizni bilib olishingiz mumkin o'zingizga mos suratni tanlang va natijalarni tekshiring birinchi rasm telefonni bir qo'lingizda ushlab matnni boshqa barmoqingiz yordamida yozsangiz agar siz telefonni bir qo'lingizda ushlasangiz bu sizning ko'p qirrali inson ekanligingizdan darak beradi siz tartibli va intizomli insonsiz har doim o'zingiz uchun nima yaxshi yoki yomonligini bilasiz tinglashdan ko'ra ko'proq gapirishni afzal ko'rasiz lekin besabab pashshaga ham ozor bermaysiz chin muhabbatni soxtasidan ajratishni bilasiz o'z juftingiz uchun har narsaga tayyorsiz ikkinchi rasm telefonni ikkala qo'lingiz bilan ushlab matnni bosh barmoqingiz yordamida yozsangiz bu himoyaga muhtojligingiz e'tibor va g'amxo'rlikka chanqoqligingizdan darak beradi siz o'z hissiyotlaringizni to'g'ri ifodalay olmaysiz shuning uchun sizning juftingiz yetarli e'tibor ololmaydi muloyimroq bo'ling va his tuyg'ularingizni odamlarga ko'rsatishdan uyalmang uchinchi rasm telefonni ikkala qo'lingiz bilan ushlab matnni ikkala bosh barmog'ingiz yordamida yozsangiz sizga sizni yuz foiz yaxshi tushunadigan hamroh kerak agar sizni ishonchli inson qo'llab quvvatlasa o'zingizga bo'lgan ishonchingiz yanada ortadi siz o'zingiz tanlagan insonni butun borlig'ingiz bilan sevasiz va o'tmishdagi ko'ngilsizliklarni osonlikcha unutasiz to'rtinchi rasm telefonni bir qo'lingiz bilan ushlab matnni boshqa qo'lingizdagi bosh barmoq yordamida yozsangiz sizga tinch va mo'tadil xulq atvor xos siz boshqalarning farovonligi uchun barcha narsadan voz kechishga tayyorsiz olomonni yoqtirmaysiz tinch va tanish joylarni afzal ko'rasiz sevgingizda ham sokinlik hukmronlik qiladi siz bardosh berolmaydigan narsa ko'z yoshlar ayniqsa yaqinlaringizniki sevgan insonlaringizning xatolarini juda tez kechirib yuborasiz qadrli muxlislar ushbu video orqali o'zingizga kerakli ma'lumotlarni olgan bo'lsangiz kanal rivoji uchun layk like bosishni unutmang va albatta kanalga obuna bo'ling